Subhanalloh. Mana bu bozorga kirdim. Mana bu tarvuz bozor, qovun bozor nimasi menga yo'qdi, hidlari bor. Shunday kirdim, chiqdim demaydi. Shunday hidlari shirin, mashalloh, mashalloh. Xotin zoti yo'q. Xotin zotini ko'rmadim bu yerda. Bor, juda ham kam. O, mashalloh, tarvuzlarni qaranglar. Bular Messi tarvuzlari. Buni qaranglar. Mashalloh. Mana bu tarvuzlari. Bir xillari shirin, bir xillari shirin emas. Mana har xil tarvuzlari bor. Ana nimalari ham bor. Qovunlari ham bor. Kela, qov. Handalak. Buni qaranglar. Mashalloh, mana hidini qaranglar. Hech yerdan ketgim kelmayapti, buni qaranglar. Mashalloh, shunday hidi shirin, mashalloh. Zo'r, juda ham zo'r, juda ham katta. Alhamdulillah. Limon bozor, kartoshka bozor, hammasi opti mana shunday ketavergan. Subhanalloh. Mana yana tarvuzlari, mana. Mana tarvuzlari. Inshaalloh. Limonlari ham bor ekan. Yo, limon emas bu. Mana bizda bozorlarda chalob sotsa, bularda limonni nima asridan sotadi mana. Mashalloh, mana. Alhamdulillah, mana hozir endi pomidor bozorga o'tamiz. Juda ham katta. Mana musulmon birodarlar, Makkada hamma narsa bor, alhamdulillah. Mana hozir pomidor bozorga o'tamiz. Bu tarafda pomidor bozor. Mana ko'kat bozori, mana qaranglar. Okrop bor. Mana bu nima? Kashnich bor, rediska bor, mashalloh. Hamma narsa bor, subhanalloh. Mana bu tarafda ham bor mana. Mana mashalloh. Bu yerda mana kashnich. Assalomu alaykum. Ha, mana bu kashnich ekan, zo'r ekan. Mana bu nima deydi? Men bilmayman buni. Bu ham narsa shirinimiz kerak. Salat. La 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 bas saltana. Rediska, mashalloh, ya'ni subhanalloh, mana tog'. Bu yerda bozor. Mana karamlar bor. Hey, mashalloh. Assalomu alaykum. Mana rediska. Ya'ni subhanalloh, bir xil mevalar bor, bizda yo'q. Lekin bu yerda ko'raman. Subhanalloh. Mana pomidorlar bor. Mana pomidor. Mana pomidor. Mashalloh. Kep qoling, ob qoling, kep qoling, ob qoling deyapti ular ham arab tilida. Ismi-salasing bir korobkasi 32 riyal deyapti. Mashalloh. Mashalloh. Mana pomidor. Mana kartoshka bozorga kirdik. Hamma narsa bor. Mashalloh. Mana kartoshkasi bor ekan. Mana piyozlari ham. Mana gulkaram. Endi barchalar xorijdan keladi. Xorijdan kelsa ham masaga video olishim sababiki, ya'ni optimiy bozorda mana chisnoqlar. Mana subhanalloh, mana mana juda ham katta bozor ekan, subhanalloh. Assalomu alaykum, to'yda kam? Ya'ni 15 riyal ekan, ya'ni 3.5 dollar. Hada ahmar, bu qizil piyoz ekan, qizil piyoz. Bunisi 6 riyal, bu oq piyoz, bunisi qizil piyoz. Qizil piyoz ham juda qimmat bo'ladi. Shukron. Ya'ni subhanalloh, baraka, baraka. Ana bodringlarga boramiz. Bodring tarafga. No, mana bodring.
Assalomu alaykum. Mashalloh, olib gullari uzilmagan. Hadi men o'ninchi, men Turkiya. Tabu. Tabu, ha, mana shu misni ekan. Hada kull min Saudiya tomato. Yes. Mashalloh, hammasi Saudiyada o'sarkan. Bu Tabukdan kelarkan. Mana qaranglar. Mana qanaqa baraka bergan, subhanalloh. Mana bodringlari. Shuna yegim kelapti. ممكن اكل واحد اخي صغير عندك صغير واحد بالعافيه انت راضي ايه الحمد لله اي سيز راضي مسام مايلد ده بيتا سراب اولم ده سال اوغرب سين توغرب ولدغان كس هل كشكنا روغن او بيهلي شكرا شكرا ما شاء الله ما شاء الله خانا ما شاء الله شن ده شرن نانا Müslüman brodallarım. Hani iyi Bozincan bozarı var ekan. Gel Bozincan bozarı dem kırda desek ama kalampır balgarski. Hemmasın misli ya. Bunu karayla maşallah. Bunu bitti atı. Bir kilo kiladı mı var? Allah. Kalampırdı karayla. Qizilcha, kabachki, hamma narsa bor, mashallah, tabarakalloh. Mashallah. Oshqovoqni qaranglar. Bir xil mevalar bor, men otini bilmayman lekin. Masalan mana buni men bilmayman. Ha bu qizilcha buni bilaman. Mana bular. Mashalloh, mana bu nima? Mana bu nima men bilmayman. Qani maydachalari ham bor ekan, subhanalloh. Mana buni bilaman. Bomya deydi, bomya bu. Hada bomya? Tamam amin. Maşallah mana bom ya. Han shuna Alloh rozi bo'lsin sizlardan yana video davomli bo'ladi. Hozir yana sizlarga olaman inshaalloh. Mana ko'kat bozori, mana qaranglar. Ukrop bor. Mana bu nima? Kashnich bor, rediska bor, mashaalloh. Hamma narsa bor subhanalloh. Mana bu tarafda ham bor mana. Mana mashalloh. Bu yerda mana kashnich. Assalomu alaykum. Ha, mana bu kashnich ekan, zo'r ekan. Mana bu nima deydi? Men bilmayman buni. Bu ham narsa shirinmiz kerak. Salat. La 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 bas saltana. Rediska, ey mashalloh, ya'ni subhanalloh, mana tog' bu yerda bozor. Mana karamlar bor. Hey, mashallah. Assalomu alaykum. Mana rediska. Ya'ni subhanalloh, bir xil mevalar bor, bizda yo'q. Lekin bu yerda ko'raman. Subhanalloh. Mana pomidorlar bor. Mana pomidor. Mana pomidor. Mashallah. Keep calling, up calling, keep calling, up calling yaptı bularım Arap tilida. Ismi salasin, bir karobkası 32 riyal yaptı. Maşallah. Maşallah. Mana pomidor. Mana kartoshka bozorga kirdik. Hamma narsa bor. Maşallah. Mana kartoshkasi bor ekan. Mana piyozlari ham. Mana gulkaram. Endi barlar xorijdan keladi. Xorijdan kelsa ham masaga video olishim sababiki, ya'ni optimiy bozorda mana chisnoqlar. Mana. Subhanalloh. Mana mana. Yeah.
ای جدایم کتا بازار کنه سبحان الله. السلام علیکم توی پادا کم؟ پادا 15. یعنی 15 ریال کن یعنی 3.5 دلار. پادا احمر ای؟ بس بو قزل پیاز کن قزل پیاز. 6 ریال. بونسه 6 ریال. بو آخ پیاز بونسه قزل پیاز. قزل پیاز همه جدای قیمت بلاده. شکر. یعنی سبحان الله برکه برکه. انا بادرین نرگه بارم بادرین طرف کن نه من بادرین. السلام علیکم. ماشاءالله خال گلر ازل مگن هده منوان اینجا من ترکیه؟ تبو تبو آه من اشون میس نیا کن هده کل من سعودیه پان تومات یس ماشاءالله همه سن سعودی دا ویسر کن بو تابوکتان کلر کن مانا قره لر مانا قنق برکه بیرگن سبحان الله مانا بودرین لاره شنه یکم کلابته ممکن اکل واحد اخی صغیر اندک صغیر واحد بلافی انت راضی؟ ایو حمدالله ای سیز راضی مستم مایلد ده بیت سره بالم ده سال اغرو بسین تو اغرو بولدگن که سال کشکن راغنو بیهیلی شکران شکران ماشاءالله ماشاءالله خانه ماشاءالله سنده شرن نه نه مسلمان برادرلرم خانه ایغه بازنجان بازاره باره کن که بازنجان بازار دیم کسی دسته که من قلمپر بلگرستی همه سن میسنیه من قراره ماشاءالله ابونی بیتاتی بر کیلو کردم و الله قلم پرد قراره قزلچا کباچکی همه نرسه بار ماشاءالله تبارک الله ماشاءالله اش قوت قریلا برخی میوه‌ها رو من آتومه بلمی ملکم مثلا من اونو من بلمی من ابو قزلچا اونو بلم من ابلار ماشاءالله من اونو من اونو من بلمی من اینقدر میده چلاریم بارکن سبحان الله من اونو بلم هم بوم یا دیدم بوم یا بو خدا بوم یا همه ماشاءالله من بوم یا همشونه الله راضی بسید سیستردن یعنی ویدیو دوامله بلد یعنی سرگه آلا من انشاءالله من سلام علیکم یانه مسلمان برادران من با این کت قب اب ابت ویده این کت بزرگ کردم سبحان الله اینجا دیم کت سبحان الله تبارک الله ها بیت گفت ایت پایم بو بازار هر کم با فقط انا او بازار هفته سگا بر مرتبه بولد که اوشه قیام بازار تاوق بازار لیکن بلر دائم آچه دائم سبحان الله جدایم کتا ماشاءالله تبارک الله یعنی اوب توی کتا حاضر ایرگ کرم چکر راقه انشاءالله یعنی اناره 30 ریال اکن سبحان الله من ازم لاره بار سبحان الله هده رومن طایفه یمنی یمن دیکی اکن شکران حیاک الله پامیدارلار یه هم بار دلیلله یه سبحان الله یعنی بزار کت ده و چرایلیک و الحمدلیلله همه نرسه بار و الحمدلیلله من ابلر بر کلو لگه هم ساتش هده بنا قدرده ماشاءالله سبزه هده کلو وطنی همه سب میسنی
سبحان الله. Ana baraka. Maşallah, tabarakallah. Alloh taolo barakani olmasa mana xurmolarni qaranglar. Xurmolarni. Ajva, eng zo'r xurmo ana shu ajva. Alhamdulillah. Habiqlari andaqa bozor ekan. Sixoy payoq deydi mana xurmo bozori mana. Maşallah. U haramda atrofi juda ham qimmat sotadi. Bu yer uncha qimmat emas. Mana. Agar bu yerda hojilar bilsami, bu yer savdosi zo'r yurishadi, hojilar bilmaydi bu yerda. Ular bu yerdan olib, keyin haramda sotishadi. Assalomu alaykum, toyib. Hada ajva kam? Kilo, kilo basa qo'ya. Voy, voy, xurmolar tushib ketdi. Voy, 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 voy. Ada kilo, ka? 45? 45. 20, ada ajva. Qaranglar, bu yerda 25 riyal. Lishan inda al-haram ghali, eh? Aw yaxtalif? La. Ijar ghali, ha. آه خلاص آه أنا أدفع أنا على البار اشتريت نص كيلو 25 ريال سبحان الله من قريلر ما نبيعت بير كيلو 25 ريال من كيتش حرامدان من يارن كيلو 25 ريال قلدم يعني بير برابر بير يارن برابر قمة صوتادي نما أوتشن أرين دلار قمة شو سبب تان شكرا حبيبي سلام مانا كورت لارينيا mana shu yerdan olib hatto kitta bozori bor edi optiviy bozori bor edi suqul jafari tasbih atir mis hamma narsalar u bozorda berib tashabdi mana shu yerdan odamlar olib yerda sotishadi haramda atrofida hamma narsa qimmat o'shaning uchun mana alhamdulillah Alloh rozi bo'lsin sizlardan mana ko'rdilaring alhamdulillah mana sigaret chekish mumkin emas degan من الحمدلله ایغیم بازار ماشاءالله های که من سوق ها ما پیسو ماشاءالله من بو بیگه میوه بازار ازملار ماشاءالله اناناس ماشاءالله تبارک الله هم من ارسه بار سپانه من بانانلار هم من ارسه بو شو اپتوی بازار ایغده اون بازاری هم بار اون بازار شکر بازار یاغ بازار من اون طرف لرگه بار مهمه بکن جده هم ازاق اکن کتا اکن من کرب ترگن لره اینده بیار حرکت لما بارگانه الحمدلله تاجیکستان سلام علیکم جده هم کتا ماشاءالله ابتوی بازار ده قریلا لا اله الا الله محمد رسول الله من عربه کشیچلاره من بو عربه کشیچلار دو کسیم خود دوزیم زیم ورطاو سیدم عربه کشیچلار بار که سلام علیکم حیاک الله او طرفه optivi ketdi erga ham kiray mayli bu yerda anaqa gazlik suv mineralniy suvlar shunaqa bozor ekan mashina ketaveradi hammasi nimani ketaveradi mana gazlik suvlar السلام عليكم ها من غازلك سولار بركة ما شاء الله ما شاء الله من غازلك سولار من سوت أبطوي سوت هذا ها ما سمنا كورب ترغان لارين دي من كولا ها من أرسا أبطم أدام أسا يوتا ده بو سيستيما هميت تشنقه tijoratchilardan tushunish kerak nalogi bor arendasi bor alhamdulillah lekin biz hozir assalomu alaykum
Ana şunday Müslüman brodalarım, Allah razı olsun sizlerden. Mana sizlarga optuviy bozorlarni ko'rsatdim. Yana qayerda ham opt nima un bozorlari ham bor ekan. Shakar bozorlari, ular sal pastroqda. Juda ham bozori katta lekin. Makka da. Ko'chaga chiqdim. Mana burj sa'a ko'rinadi. Ben gittim Pişak Bozor'a. Menga Pişak Bozor yoktu. Allah razı olsun sizlerden. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Yani Subhanallah, Arap dili, biz Arap dilini fakat toza dille kapıramız. Gramatika. Lekin hozir mana bozorni ichida bironta odam grammatika gapirmaydi. Ya'ni ko'proq sag'atga-ku men badaviylar deb. Bloq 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 bu qanaqa til u ya'ni bu ularda badaviy tillari o'sha qishloqlarida ularda oddiy xafa bo'lmanglar bir xil gaplarga tushunib bo'lmaydi. Har arablarda ham aksentlari bor, shivalari bor. Bir xil qabilalari bor, umuman tushunib bo'lmaydi. O'zini qarindoshlari tushunadi, o'zini odamlar tushunadi, lekin boshqa odamlar tushunmaydi. Oldin uchta bittasi bla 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 deb tushunmadim. Qanaqa til desa, bor badaviycha til ekanda. Mana hozir bu optobiydan chiqib ketdik. Ana u taraflari ham optobiy bozor. Mana juda ham katta. Moshinlari rosa yomon qaydaydi bularda. Moshinlari bir badaviyda bular moshin haydashlari ham. Makkadagi eng kichkina eng ajoyib mehmonxona. Mana hozir o'sha mehmonxonani sizlarga ko'rsataman mana. Makkadagi eng kichkina emas, eng ajoyib g'arib mehmonxonasi. Mana shuni qaranglar. Qaranglar. Subhanalloh. Buni qaranglar, subhanalloh. Bas vaqt fil Makka. Bas ana shu Makkadagi eng chiroyli va ajoyib mehmonxona ana shu. Uncha katta emas. Subhanalloh. G'arib.